A nimaga сразу o'sha paytda bormadinglar больница ga, роддом ga? Qachondan boshlab sezmadingiz qimirlashini, Oysa? Qimirlashini sezyapman, qimirlayapti. Qimirlagan sezyapsizmi? Bir kunda necha marta sezdingiz? Uch marta, kechqurun ko'p anaqa. Cho'chimadingizmi nimagadir, asabiylashmadingizmi 3-4 kun oldin? Qattiq og'riq bo'lmadimi? Hafta oldin ozgina oy to'lg'oqqa o'xshagan og'riq bo'ldi. Ancha bo'lgan уже bunga, yurak to'xtaganiga. Yo'q, Oysa, где-то bir haftalar bo'lgan. 3-4 kun, ko'pi bilan bir hafta bo'lgan to'xtaganiga. Ha, yurak urishini eshittiryapmiz. Yo'q. Ko'ryapsizmi? Yo'q. Nimagadir sabab bo'lgan. Yo qoningiz quyilgan, yoki cho'chigandirsiz, yo nimadir bo'lgan. Bunga ancha bo'lgan. Уже mana ichlarida ham, ichaklarida o'zgarishlari borda. Tezroq. O'rtada ko'ringanda suryapti debdilar. Suv suryapti degan. Doktorga ko'rindi. Yana bir kunlar qilmasangiz, keyin doktorga borib ko'rinadi dedi. УЗИ ga tushganmidinglar o'shanda suv suryapti deganda? Yo'q, uyda qilgan. Suv suryapti dedi. A nimaga сразу o'sha paytda bormadinglar больница ga, роддом ga? Yo'q, aytgan-ku sizga, sust uryapti degan yurakchasi. Hafta kutaylik dedi, keyingi hafta yotasan больница dedi. Homilangiz, afsus, bo'lmagan.